Hozir barcha nomga Hamzam Sobirovni taklif etamiz. You want to
sende hammasi yaxshi bo'lgandi. Dengizda oqimga qarshi suzib ketamiz, atrofda pastlar ko'p gap talashib netamiz. Qarama qarshi ko'zlarda aksi ko'rinadi go'zalligi nomalarda sana jayim bir senga to'ya o'g'inga yaxshi. Qani mana yashashdan bo'lma mana. Qarama qarshi ko'zlarda aksi uch to'rt xastan yomonlari kulfatda yotuzman. Qani mana yashashdan bo'lma mana. Bo'lma mana. Birgalikda qani ketdi. Dengizda qolib ketdi dardlarim tursizlikda. Dengizda, dengizda dam burunga aylanar sevgim sensizlikda. Dengizda, dengizda qolib ketdi dardlarim tursizlikda. Sizlar uchun qani yuragida bor opalarimiz. Qo'ymaymiz, qani ketdi. Bolalarimiz, yigitlarimiz, marhamat davraga taklif qilamiz. Ovozini balaroq qiling. Ketdi yigitlar. Bizni sevdim 9 yoshda. Ko'ngil berib mendimay boshiga. Nahotki adashdim seni yo'lda. Yuragim sotdasan, sotdasan. Do'stlarim ko'rardi uni qishda. Shu kunlar bor ekan yigit boshda. Hey!
mijoz fonlarda yurasan, sog'a bersam pisadim, meni jo'natgin kulasan. Bildirimni topolmaysan, o'zing yaxshi bilasan. Noz qilaver mayli jonim, qachon pastga tushasan. Kerak mi yo hamma bilan? Yo'q. Yo'q, hozir tushamiz. Odamlar bilan. Odamni o'rab oldi mana. Hamdamni o'rab olgan odamlar. Hozir o'qishamiz desagan Sardor nima bo'libdi odamlar? Yo'qmayaptimi? Aytmadim, hozir tushamiz sen. Ha, tushamiz. Svetlan yo'q. Tepani ochinglar.